Alhamdulillahi Rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bismillah, tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allohim o'zingga maqtovlarimiz bo'lsin, cheksiz shukrlarimiz bo'lsin. Allohim, mana shu mahluqotingni yaratibsan, shu mahluqotingni boshqarishni ilmini o'zing bizlarga o'rgatibsan, o'zingga maqtovlar bo'lsin. Shu mahluqotingni boshqarishda o'zing bizga yordam ber. Yerdan, osmondan kelgan balo qazo ofatlardan o'zing saqla. Ko'z tegishidan, nazar tegishidan Allohim o'zing saqla. Shayton va jinlarning yomonligidan saqla, odamlarning yomonligidan o'zing saqla. Mana shu ishimizni eson omon, sihat salomat, puxtalik bilan to'la to'kis ado qilishlikni nasib et. Olisdagi ota-onalarimiz, birodarlarimiz umriga, sog'liqlariga, iymonlariga barakot ber. Allohim o'zing duolarimizni qabul qil. O'zing Al-Hafiz, himoya qilguvchisan. O'zing Allohim bizlarni himoyangda, himoyangda saqlagin. Duolarimizni qabul qil. Alhamdulillahi Robbil alamin. Allohumma solli va sallim ala nabiyyina Muhammad